assalomu alaykum aziz muxlislar mashhurlar hayoti kanalimizda do'mbo qomatdan ideal qomatga o'tgan mashhur aktrisalar haqida ma'lumot berishda davom etadi hech kimga sir emaski turkiyadagi aktrisalarning muvaffaqiyati ko'p jihatdan ularning tashqi ko'rinishiga bog'liq ayrim tomoshabinlar birinchi navbatda aktrisalarning tashqi ko'rinishiga e'tibor qaratib keyin film yoki serialning syujetiga ahamiyat berishadi elli ru nashri hozirda turk kino olamini ishonch bilan zabt etayotgan va muvaffaqiyatli obrazlarni gavdalantirayotgan vazn yo'qotib tanib bo'lmas darajada o'zgargan turk aktrisalari haqida ma'lumot berdi muhtasham 100 yil serialida mehrimon rolini ijro etgan aktrisa pelen Karahan ham juda ko'p vazn yo'qotgan aktrisa farzandini dunyoga keltirgandan keyin 35 kg vazn orttirdi va bu vazndan darhol xalos bo'lishi kerak edi n o'ziga ma'qul ko'rgan yo'lni tanladi shirinliklardan kraxmalli va yog'li ovqatlardan voz kechdi va muntazam jismoniy mashqlar bilan shug'ullandi natijada ideal qomat yangi rollarni ijro etdi va nafaqat turkiyadagi balki chet elda ham muvaffaqiyat qozondi elchin afadjan eshigimni qoq seriali orqali mashhurlikka erishdi aktrisa ham vazn yo'qotish uchun ko'p harakat qilgan aktrisa suratga olish maydonchasidagi hamkasblarining to'yiga ko'rinish berganida u beixtiyor butun diqqatini o'ziga qaratdi bir vaqtlar qo'pol bo'lgan melo sezilarli darajada o'zgarib chiroyliroq bo'lib o'ziga ishonchini namoyon qila boshladi turk serialining ko'plab muxlislari maryamni yanada ajoyib qiz sifatida eslashadi chunki u hurram Sultan rolini ijro etganida hatto semirishga majbur bo'lgan biroq aktrisa serialni tark etishi bilanoq o'z qomatiga jiddiy e'tibor qaratdi maryam uzeri karyerasi uchun chiroyli ko'rinishini saqlash muhim edi shuning uchun suratga olish jarayonlari tugagandan so'ng darhol qattiq parhezga o'tdi va barcha bo'sh vaqtini sport zalida o'tkaza boshladi natijada u nafaqat rol uchun to'plagan o'n kilogrammni emas balki ko'proq vazn yo'qotishga muvaffaq bo'ldi mana shunaqa gaplar aziz muxlislar kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang